Andijon tumani Kuyganyorda joylashgan, katta yo'lning yuzidan 30 metr kirgan yerlarda birinchi qavatda joylashgan 3 xonali kvartiramiz o'zini qo'shimcha oldi quruv yeri bilan 29 ming dollarga savdolashib qo'ydim. Video davomida to'liq ma'lumot berib o'taman, bizni kuzatishda davom etinglar. Xo'p, mana xonadonimizga kirib oldik. Kirishimiz bilan bizni kattagina hol kutib oladi. Bu yerda bitta katta xonamiz bor. Bu tarafda o'zini sanuzullari, bu yerda ham bitta xonamiz bor. Bu tarafda ham bitta xona bor. Bu oshxonasi. Xo'p, kvartiramiz shunaqa tinch joyda joylashgan. Orqa tomonda mashina qo'yish uchun o'zini joylari ham bor. Bu yerda bolalar ham bemalol xavfsiz o'ynaydi. Uzunlariga e'tibor beringlar. Xo'p, bu o'sha videoda boshida aytgan qo'shimcha quruv yeri. Kvartiramizda kommunal jihatdan gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan hech qanaqa muammo yo'q. Hujjatlari ham joyida ekan. Ana endi hammaga qiziq bo'lgan narxiga to'xtalsak, joy egalari tomonidan kvartiramizga 29 ming dollar baho so'ralyapti. Yana ozgina o'tadigan joyi bor. Pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, chiroyli narxlarga baraka qilishingiz mumkin.